Turumuz davom etadi. Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanida qoradori 2024 tadbirlari o'tkazildi. Unda o'z hovlisida kannabis o'simligini parvarishlab kelgan fuqaro ushlandi. Mahalla kuyida shu kabi holatlarni oldini olish va ogoh bo'lishga chorlash maqsadida tumandagi Mustaqillik mahallasi o'tkazilgan sayyor sud majlisida shu kabi huquqbuzarlarga nisbatan hukm o'qildi. Hozir shu haqda. Narsani o'zi istimol qilmay ketganmi, ancha bo'lgan. 62 yoshli bu kimsa 5 nafar farzandning otasi. Biroq farzandlari ko'z o'ngida yashash xonadonida taqiqlangan o'simlik o'stirishdan tap tortmadi. Sayyor sudda jamoat oldida so'roq qilinar ekan, o'z iste'moli uchun yovvoyi holdagi nasha o'simliklardan urug' olganini tan oldi. Erta bahorda ekilgan urug'lar o'sib chiqib, bir necha tub nasha o'simligi ko'chat bo'lgach parvarishlaganini, hatto bargidan iste'mol qilib ham ko'rganini, hosili ko'payib ketishini bilmaganini, sotish niyati bo'lmaganini aytib, suddan yengillik so'radi. Oqoltin tumanining Andijon hamda Ko'rkam diyor mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqarolar o'z yashash xonadonlarida tarkibida giyohvandlik vositalari bo'lgan o'simliklarni yetishtirganlik bilan bog'liq jinoyat ishlari ko'rib chiqildi va ularga tegishli jazo choralari tayinlandi. Bugungi sayyor sud majlisida mayda bezorilik, transport vositalarini mast holatda boshqarish bilan bog'liq ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlar ham ko'rib chiqilib, ushbu fuqarolarga nisbatan ham ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shu kuni sayyor sudda qarili gashtini surish o'rniga o'zaro janjallashgan er-xotinning huquqbuzarligi ham muhokama qilindi. O'zim kesib o'tash uchun 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Omma oldida o'tkazilgan sud muhokamalaridan tuman probatsiya guruhi tomonidan kiritilgan taqdimnomalar ham o'rin oldi. Bugungi kunda Oqoltin tuman probatsiya guruhida 180 nafar mahkumlarni tashkil etadi. Shulardan 48 nafar mahkumlarni muddatdan oldin shartli ravishda ozod qilganmiz. Boshqa jazoni o'tayotgan mahkumlarga ibrat bo'lish uchun sayyor sudlar tashkil etilgan. Mutabar Nurmuhammedova, Zohidjon Masoliyev, Sirdaryodan.